Abdurahmonov, Labbay. Moshinani kelishini qara. Samarqandni katta bo'larmi deyman. Hozir bilamizda. Olchi. Rostdan ham katta bolalarga o'xshaydi-yu. Cho'chima, Abdurahmonov, hozir bilamiz kimligini. Ey akam, mahmos kerak emas. Aralashma. Sizlarni dastinglardan o'zi shaharda yurib bo'ladimi? Hamma yoq radar kamera bo'lib yotibdi. Nima uchun to'xtatdilaringiz? Hujjatlaringizni taqdim qilib yuboring. Qanaqa hujjat? Yo'q hujjat. Ey, hujjat mashina. Yo'q dedim hujjat. Hujjatlaringiz bo'lmasa mashinani jarima maydoniga qo'yamiz. Стоянка, aqlingiz yetsa joyidan qo'zg'ating. Ey, ketyapti-ku boshliq bular. Abdurahmonov, hammasi reja bo'yicha ketyapti. Yur. Ey aka, gayla do'q olib qo'ydingizki. Gaylaga povod berish yo'q. Hurmatli fuqaro, keling tortishmaylik. Sizlarga gapni tushuntirib bo'lmas ekan. Bu mashinani hech kim joyidan qo'zg'ata olmaydi. Ha, yo'q. Bitta ortib olganmiz mashinaga. Balonga qarang. Balonga nima qilibdi? New Max baloni qo'yilgan. Tortda, yangi. Bunaqasi bitta manda bor. Bitta yopishsa, betondan ham zo'r yopishadi. Hech kim qo'zg'ata olmaydi. Mani gapim kulgilimi? Bizni boshliq ham bir yopishsa qattiq yopishadi. Qani yopishib ko'rsinchi, tushira mani mashinadan. Zato gapimga javob berdimmi? Hech kim tushira olmadi mashinadan. Samarqandcham o'qing akajon.